Sasha aka, Ha, qalaysan? Nima ishlar bo'lgan, tanishtirmaysan obunachilarga? Obunachilarga ham qiziq bo'lsa, tanishtiramizda. Bu yerimiz, объем imiz, umumiy jamiyamiz 400 kvadrat, komfort variant, теплый pol. Birinchi podval qismimiz, birinchi etajimiz, ikkinchi etaj qismimiz. 100% теплый pol bilan jihozlaganmiz. Bu yer tanishtirib o'tsam, Penoplex olganmiz, гидробарьер, прозрачный, Waterpro kompaniya bilan hamkorlikda qilingan ishlarimiz. Полный объем larimizni tanishtirib o'taver. Xonamiz bo'lgan теплый pol va bu xonamiz ham bo'lgan. Va котельник imiz yurak bo'lgan рассадометный kollektorimiz. Fosforli. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, albatta Sashakaga murojaat qilinglar. Doim 7:24 ishlaydi O'zbekiston bo'ylab. Layk chalar bosaveramiz. Salomat bo'linglar.